Qur'oni Karimning qaysidir porasi qayerda joylashganini osongina bilib olishni bir hisoblash usuli bor ekan. Hozir men sizga buni o'rgataman. Masalan deylik, sizga 9-chi pora kerak. Buning uchun 9 sonidan 1ni ayirar ekansiz. Javob 8, to'g'rimi? Keyin 8 ga 8 ni qo'shar ekansiz. Javob 16, to'g'rimi? 16 ning yoniga 2 sonini qo'yar ekansiz. 162 bo'ladi. Demak, 9-chi pora 162-chi betdan boshlanar ekan. Masalan, sizga yana 15-chi pora kerak deylik. 15 sonidan 1ni ayiraysiz. 14. 14 ga 14 ni qo'shasiz. Javob 28, to'g'rimi? 28 sonining yoniga yana har doimgidek 2 sonini qo'yasiz. 282, to'g'rimi? Demak, 15-chi pora 282-chi betdan boshlanar ekan. Shu zaylda sizga qaysi pora kerak bo'ladigan bo'lsa, osongina aniqlab olishingiz mumkin ekan. Alloh barchalarimizni Qur'on ahllaridan qilsin. Salomat bo'ling.